Kuniga 2 donadan banan yilsa organizmda qanday o'zgarishlar sodir bo'ladi? Bananning foydali xususiyatlari haqida kam odam biladi. Bundan tashqari bu mevani ko'p iste'mol qilmaslik kerak degan fikr bor. Shu bilan birga mutaxassislar bananni majburiy ovqatlanish ro'yxatiga kiritishni tavsiya qiladilar. Organic Welcome saytiga ko'ra banan juda foydali, chunki u kali, kletchatkalar, S va V6 vitamini hamda boshqa oziqalarga boy. Bundan tashqari banan kletchatkasi u mevadagi nisbatan yuqori shakar miqdorini muvozanatlashtiradi. Bu qon tarkibiga tushadigan shakar miqdorini cheklaydi. Yaxshisi har kuni 2 donadan banan iste'mol qilsangiz nima bo'lishini ko'rib chiqamiz. Uning ijobiy ta'siridan tashqari ba'zi ogohlantirishlar ham borligini bilib qo'ygan yaxshi. 2 dona banan kalining kunlik iste'mol qilish miqdoriga teng. Yuqorida aytib o'tilgan saytga ko'ra, kaliy tanamizda qator muhim funksiyalarni bajaradi. U organizmning hayotiy funksiyalarini ta'minlashda zarur bo'lgan energiya ishlab chiqarishi uchun tanamizning har bir hujayrasiga zarur. Kaliy qon bosimi, yurak urishini barqarorlashtirishga yordam beradi va insulin sekretsiyasini rag'batlantiradi. Kaliy natriy bilan birgalikda tanamizdagi suyuqlik miqdorini tartibga soladi. Katta yoshdagi sog'lom insonlar uchun eng maqbul kaliy miqdori kuniga 3500 dan 4700 mg bo'lib, unga bo'lgan haqiqiy ehtiyoj turmush tarzi va boshqa omillarga bog'liq. 2 dona o'rtacha kattalikdagi banan tarkibida esa 900 mg kaliy mavjud. Kaliyning qo'shimcha manbalariga kartoshka, qovun, ismaloq, lavlagi, oq loviya va pomidor sos kiradi. Kuniga 2 dona banan yeyish qon bosimini me'yorda tutib turishga yordam beradi. Natriy va kaliy o'rtasidagi muvozanat tufayli buyraklar tanadagi suyuqlik miqdorini tartibga solish orqali qon bosimiga ta'sir ko'rsatadi. Afsuski, ko'pchiligimizning ovqatlanish ratsionimizda natriy ko'p va kaliy yetarli miqdorda emas. Bu esa yuqori qon bosimiga olib kelishi mumkin. Agar kuniga 2 dona banan iste'mol qilsangiz, yuqori qon bosimi xavfini sezilarli darajada kamaytirgan bo'lasiz. Kuniga 2 dona banan yeyish saratonga chalinish xavfini kamaytiradi. Bananning yana bir foydasi, unda eng kuchli antioksidantlardan biri bo'lgan C vitaminining miqdori yuqori. Antioksidantlar saratonni keltirib chiqaradigan erkin radikallar miqdorini va kasallikka chalinish xavfini kamaytirish xususiyatiga ega. Banan tarkibidagi tolalar yog'on ichak saratonini rivojlanish xavfini kamaytiradi. Kuniga 2 dona banan yeyish yurakning sog'lomligini yaxshilaydi. Tadqiqotlarga ko'ra, kuniga kamida 4069 mg kaliy iste'mol qiladigan odamlarda boshqalarga qaraganda yurak ishemik kasalligidan vafot etish ehtimoli kamroq bo'ladi. Banan tarkibida yurak uchun foydali bo'lgan boshqa oziq moddalar ham mavjud. Kletchatkalar S va V6 vitaminlari yurak salomatligini saqlashga yordam beradigan kuchli uchlikdir. Kuniga 2 dona banan yeyish oshqozon bilan bog'liq muammolarni yengillashtiradi. Banan ovqat hazm qilish tizimi uchun foydali, chunki kaliy tanadagi elektrolitlar muvozanatni saqlashga yordam beradi. Tolalar esa taomning ovqat hazm qilish tizimidan o'tishini yengillashtiradi. Banan tarkibida ovqat hazm qilish jarayoni uglevodlarni to'xtatib, xolesterin miqdorini va glyukoza so'rishini kamaytiradigan pektin kletchatkasi mavjud. Va yakunda yurak kasalligi davolash uchun beta blokatorlar qabul qiladigan bemorlarga kuniga 2tadan banan yeyish tavsiya etilmaydi. Chunki bunday insonlar tarkibida kaliy miqdori yuqori bo'lgan har qanday taomni iste'mol qilishda ehtiyot bo'lish kerak. Beta blokatorlari kaliy miqdorini oshirib, sog'liqqa xavf tug'dirishi mumkin. Agar videomiz yoqgan bo'lsa like bosing va kanalimizga obuna bo'ling.